Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun biz sizlar bilan qiziq bir mavzu haqida gaplashamiz. Birinchi navbatda mana shu xorijiy tilni o'rganayotgan o'quvchilarda shunday narsa bo'ladiki, ular ba'zilari nimagadir men o'rgana olmayman yoki уже kallam qotib qoldi, yoki bu til juda ham qiyin degan fikrlarga duch kelishadi va shunchaki tilni o'rganishdan to'xtashadi. Agar biz sizlar bilan shu bitta proyekt qilsak va ozgina vaqtlaringizni sarflab bizga video jo'natsangiz, ya'ni 3 ta savol beramiz, o'sha savollarga javobni, demak, telefoningizga video qilib jo'nating. Birinchi savolimiz: hozir qaysi davlatdasiz va qaysi xorijiy tilni o'rganyapsiz va o'rganishni xohlar edingiz? Ikkinchi savolimiz: mana shu yangi o'rganayotgan tilingizdagi eng qiyin narsa nima? Ya'ni mana shu tilni o'rganishni boshladingiz, nima sizga katta qiyinchilik tug'diryapti? Va uchinchi savol: mana shu yangi xorijiy tilni o'rganayotgan vaqtingizda ozgina bo'lsa ham sizga foydasi tekkan usul qaysi? Mana shu haqida, agar ma'lum kelmasa, 1 minutlik video olib bizga ko'rsatilgan Telegram raqamlarga yuboring va biz agar iloji bo'lsa, buni o'sha bizning muxlislarimizga taqdim etamiz. Bu proyektdan maqsad shuki, agar inson bilsa, u yolg'iz emasligini, ya'ni mana shu o'quvchiga o'xshab, mana shu o'rganuvchiga o'xshab, yuzlab, balki minglab odamlar haqiqatdan ertalabdan kechgacha ishlashadi va ishdan keyin ozgina vaqtini ajratib, mana shu tilni o'rganayotganini bilsalar, ularda menimcha ozgina kuch paydo bo'ladi. Mana shu tilni o'rganishga bir soat ertaroq uyg'onib, vaqt ajratishga tirishib, bir soat kech uxlab, demak, mana shu narsani o'rganishga harakat qilishlariga. Demak, ko'rsatilgan raqamga yuboring. Savollarni yana bir qaytarib o'taman. Hozir qaysi davlatdasiz va qaysi xorijiy tilni o'rganyapsiz yoki o'rganmoqchisiz? Mana shu yangi tilni o'rganishdagi eng qiyin narsa nima siz uchun va mana shu tilni o'rganayotganda ozgina bo'lsa ham foydasi tekkan narsa nima? Kutamiz sizni video lavhalaringizni, ishlaringizga omad.